Bugun fuqarolik ishlari bo'yicha Uchtepa tumanlararo sudida Botir Qodirov va Jo'rayevlar oilasiga oid sud ishi davom ettirildi. Sud javobgar Shohjahon va Zohirshoh Jo'rayevning iltimosiga binoan ommaviy axborot vositalari ishtirokisiz, ya'ni yopiq tartibda o'tkazildi. Jarayonlarning navbatdagi qismi yakuniga yetgach, da'vogar Botir Qodirov intervyu berib, bu ishlarni onasining nomini oqlash uchun qilayotganini ta'kidladi. Biz ham ochiq sud bo'lishini kutgandik va ochiq sud bo'lishiga biz tarafdormiz hammadan ko'ra. Bilasizmi, sudda yutsam hech narsa o'zgarmaydi, lekin men uchun juda ham katta narsa o'zgaradi. Ya'ni men 43 yil indamay yurganim va andisha qilganim va otamni yo'liga turishni xohlamaganim, otamga qarshi chiqishga xohlamaganim, farzand sifatida otam bilan kelishuvim bo'lganim uchun men otamga qarshi chiqishni xohlamagan edim va bundan keyin ham xohlamasdim bu ishni qilishni. Men majbur bo'ldim, yana bir marta aytayapman, onamni shani uchun majbur bo'ldim bu ishni qilishga. Bu narsani ochiq bo'lmaydi, yopiq o'zimiz o'tkazamiz degan rejada edim. Buni men ochiqlamadim sudga berganligimni ham. Chunki men yana bir bor aytaman, juda ko'p murojaat qildim, biz kelishib olaylik o'zaro. Sizlar noto'g'ri gapirdinglar, o'zaro kelishib olaylik deb. Juda ko'p chiqdim. Men Botirni tug'ilmasdan oldin onasini qayerga olib bor, tug'ilib samolyotda olib ketgan joygacha bilaman. Botir haqiqiy Sherali Jo'rayevni o'g'li. Endi buni 43 yil haligi haqiqat 10 yilda emas, 40 yilda chiqadi deganda, bu 40 yilda chiqdi bu haqiqat. Isbot sifatida bir narsani aytmoqchiman. Bundan bir 19 yil burun Xo'jaobodda bir to'yda Sherali Jo'rayev meni farzandim emas, men 40 ga kirganimda farzand ko'rganman degan gaplarda yoqa tortishganiga janjallashib ketganman. Nega bunaqa deding? Axir men shohidmanku, borman-ku boshdan oxirigacha. Nega bunaqa deding? Axir Xudodan qo'rqmaysanmi deb savol berganman. Shunda sher yig'lab o'rtog'i majbur bo'ldim. Nima bo'ldi? Deganimda oilani mustahkam saqlab qolish uchun shariatda shu yolg'on gapirsa ham bo'ladi degan gap bor, shuning uchun shunaqa dedim degan. Biz ham ochiq sud bo'lishini kutgandik va ochiq sud bo'lishiga biz tarafdormiz. Hozir bo'ldi. Advokatingiz ham taraf bo'ldi-da. Yopiq bo'lishga, ya'ni. Akoga Jo'rayevlarning advokati iltimosnoma kiritdi.
100 foiz. Mening advokatim nima uchun qo'llab-quvvatlaganini men bilmayman, lekin iltimos kiritgan taraf bunga mas'ul bo'ladi deb o'ylayman, chunki biz bunaqa iltimos kiritmaganmiz. Biz advokatim ham, men ham shaxsan buni ochiq bo'lishi tarafdoriman. Endi buni sud hay'ati va suddagilar qanaqa buni hal qilishadi, bu menga bog'liq masala emas. Bu ularga bog'liq masala. Ularning iltimosnomasini agar qanoatlantirgan bo'lsa, qabul qilgan bo'lsa sud hay'atlari, bu menga bog'liq masala emas va meni advokatimga bog'liq masala emas bu. Biz oldindan boshidan buni yopib qilmaganmiz, ochib qilganmiz. Endi buni sud qanaqa hal qiladi yoki qarshi taraf qanaqa hal qiladi yoki qanaqa iltimosnoma kiritadi, bu bizga bog'liq masala emas. Biz qo'limizdagi ish emas. Hozir siz sudga kirmaysizmi? Yo'q, men o'zi asli sudga kirmayman, chunki men davernis bergan advokatimga sud betga faqatgina xalq uchun, muxlislar uchun va guvohlarga minnatdorchilik bildirish uchun, rahmatimni aytish uchun keldim. Botir aka, hozir xalq siz tomonni olib turibdi-da. Ko'p joylarda ham, ijtimoiy tarmoqlarda ham ko'ryapmiz. Lekin san'atkorlar, ba'zi bir san'atkorlar bu konsert oldi bir shov-shuv deb fikr qoldirgan, ya'ni o'sha Ozoda xodim Nursaidova tomonidan berilgan fikrlar haqida nima deysiz? Bilasizmi? Menga qarshi munosabat bildirayotgan insonlarga hech qanaqa qarshi munosabatim yo'q. Alloh insof bersin hammaga. Men xalqim bor, meni qo'llab-quvvatlayotgan, men Allohga ishonaman. Haqiqatni o'zim bilaman. Hech kimga hech narsani isbot qilmoqchi emasman. Meni qo'llab-quvvatlayotgan yana bir bor aytaman. Juda ham ko'p vatandoshlarimiz, san'atkorlar. Menga qaysidir san'atkorni menga qarshi gapirishi men uchun muhim emas. Lekin men tomonda gapirayotgan, meni yonimga olayotgan yoki meni boshimga silayotgan, meni qo'llab-quvvatlayotgan xalqimiz uchun xizmat qilayotgan katta-katta san'atkorlar bor. Shular men uchun. Demak, bu PR emas, ya'ni konsert olib PR. Bilasizmi, konsert oldi biz biletlarimiz tugab bo'lgan edi. Konsertimiz 100% jonli qilib e'lon qilganimizdan yo'q, biletlarimiz tanqis bo'lgan, muammo bo'lishi boshlandi. Chunki men PR-ga asoslanib ishlatadigan inson emasman. Shohjahon Jo'rayev o'zingizga aloqaga chiqmadimi mana shu bo'layotgan voqealardan keyin, mana shu sud jarayoniga chiqdingiz? Oxirgi intervyudan chiqmadimi? Nimaga sudga aynan shu Sherali Jo'rayev vafot etganidan keyin da'vo kiritdingiz? Nimaga o'sha tirik vaqtlarida emas? Bu savollarga javob berib bo'ldim-ku, menimcha bundan oldin ham berilgan buyuk san'atkorlar juda ko'p. Bugun Erkin Komilov chiqdi. Sizni tugatamiz, rais chaqiryapti. Muxlislaringiz, agar rais chaqiryapti, muxlis keyinchalik muxlis bo'lganlar hali aytilmagan faktlar bilan siz uchun ham bular yangilikmi? Yo'q, men uchun yangilik bo'lmagan bu faktlar hech qaysinisi men tomonga. Yo'q. Ko'pchilik Botir Qodirov o'zi iltimos qilyapti va bularni gapirib chiqishga iltimos qilyapti. Kimga aynan? Bugun Andijondan yosh qatori erkak chiqdi. 15 yil oldin to'yga sizni chaqirgan ekan. Keyin Erkin Komilov chiqdi. Erkin aka siz uchun yangilikmi? Men uchun yangilik bo'ldi. Erkin Komilovni aynan chiqdi, chunki men Erkin akani ancha yillar bo'ldi ko'rmaganimga, to'g'risini aytsam. Hech kimga iltimos qilmaganman, men uchun gapiring yoki meni tarafimni oling deb. Vaziyatlarga. Yo'q, Usmonova bilan ham bu masalada men konsertimni oxirgi kuni men uchun surpriz bo'ldi kirib kelishlari. Men dazi bilmagandim. Sahnaga shogirdim chiqib, ashula aytayotgan joyimda sahnaga shogirdim chiqib, Yulduz Usmonova tashrif buyurdilar. Shundan keyin qo'shiqni birga duet aytar ekansizlar, sahnaga chiqar ekanlar degan xabarni men sahnada oldim. Men dazi Yulduz opam bilan bog'lana olmay qoldim. Konsertga taklif ham qila olmay qoldim, chunki konsertga taklif qilaman deb konsertdan oldin borganimda Yulduz Usmonova safarda edilar. Hattoki men ko'rish olganim ham yo'q. Sudda yutsizmi o'zgaradi? Siz talab qilmasmisiz? Kechirim so'rashga majbur qilmasin. Sudda yutsam hech narsa o'zgarmaydi, lekin men uchun juda ham katta narsa o'zgaradi. Ya'ni meni 43 yil indamay yurganim va andisha qilganim va otam yo'liga turishni xohlamaganim, otamga qarshi chiqishga xohlamaganim farzand sifatida. Otam bilan kelishuvim bo'lganim uchun men otamga qarshi chiqishni xohlamagan edim va bundan keyin ham xohlamasdim bu ishni qilishni. Men majbur bo'ldim, yana bir marta aytayapman, onamni sha'ni uchun majbur bo'ldim bu ishni qilishga. Bu narsani ochiq bo'lmaydi, yopiq o'zimiz o'tkazamiz degan rejada edim. Buni men ochiqlamadim sudga berganligim ham.
Çünkü ben yana bir bora aytaman, juda ko'p murojaat qildim, biz kelishib olaylik o'zaro. Sizlar noto'g'ri gapirdinglar, o'zaro kelishib olaylik. Juda ko'p chiqdim. Sizni qo'llab-quvvatlayotgan xalqimizga rahmatlaringizga aytsak, rahmat. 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 Qochib turing akasiz. Xudoy barakot bersin. Bollarini baxtiga umri uzoq bo'lsin. Bollaringizni baxtiga siz jag'illab yurishingiz ota bo'lsin. Sherakam modiga qotamiz. Yurtimizni qalbi bo'lib qolsin. Ey yurmay keraman. Ichki kerak bo'lsa. Jon bolam, ishlaringiz ilgari bo'lsin bolam, ishlaringiz. Rahmat sizga. Rahmat. Maladets. Aytilishicha ushbu sud bo'yicha sudning yakuniy qarori kelasi haftada aniq bo'ladi.